necha bor senga qo'yganda qadam. Bola edim hali sho'x judayam yosh. Mana o'tib ketdi yillar oradan. Endi seni tark etaman ko'zda yosh. Xayr ustozlarim, xayr do'stlarim, xayr qo'ng'iroqning so'nggi ovozi. Sevimli daftarim, istaliklarim boshlanar men uchun hayot parvozi. Xayr maktab yillarim, ustoz va murabbiylarim, yuragimda hayajon cho'lamoqda hayot yo'llari. Quvonchiga sherik bo'lish uchun kelgan ota-onalar hamda orzular qanotida uchayotgan bitiruvchilar. Bizning barcha joylarida, barcha hududlarda bo'lib o'tgan, ya'ni so'nggi qo'ng'iroq xayr maktabim tadbiri bo'lmoqda. Shu sababli bugun Chorog'rashid tumani 5-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida ham so'nggi qo'ng'iroq tadbiri bo'lib o'tmoqda. Vaqtni qaytarishga yetganda kuchiman. Boshidan boshlasam yetardim man qadringa sani. Ming bor afsus o'zgarmas hech narsa aslo. Endi chiqadi yuragim ovozi pastro. Qalbimda hayajon bunda tuyg'u birinchi bor. Mani maktabim o'tmadi sanda hayot bekor. Va'da beraman o'rgatganing esimda qoladi. Lekin senga qaytmasligim menga alam qiladi. Xayr maktabim, ustozim murabbiylarim, yuragimda hayajon. topmuzon.net. Demoqchi bo'lyapsizki, shu bugun kunlarda ham shu Sharof Rashid tuman 5-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida 1600 nafardan ziyod o'g'il qizimiz ta'lim tarbiya olmoqda va ularga 120 nafar ustozlarimiz ta'lim tarbiya bermoqda. Ana endi hurmat bilan so'zlab faxriy olimni tabriklayman. Bor ustozimiz. Xuddi shunday ustozlarimizdan matematika fani o'qituvchisi Qodirova Ozoda ustozimiz. Bormi ustozimiz? Tabriklayman.
Maktab hayotida faol ishtiroki, hayotdan shuningdek odob axloq intellektchanlik bilan doim farzandiga va maktabga e'tibor bergan uchun o'rnak bo'layotgan 11-asr o'quvchisi Abdurahmon Diyorbekning bu o'quvchimiz ham muddatdorni qabul qildi. Va yana xuddi shunday o'quvchilarimizdan 11-B sinf o'quvchisi Erkina Odinaning otasi eng faol ota-ona nominatsiyasi bo'yicha tashakkurnoma beramiz. Erkina Odinaning. Bu o'quvchimiz ham muddatdan oldin talabalar. Jonim deb ko'rinaram, kunda sana qaram, senden avari chopdo, salom menga. 11-chi asr o'quvchisi Abduhamidova Bahoraning onasi Jonkiyor ona nominatsiyasi bo'yicha tashakkurnoma. Bu o'quvchimiz ham muddatdan oldin qabul qilingan. On birinchi sinf o'quvchisi Baxtiyor Maqsudjon ning onasi Jonkiyor ona nominatsiyasi bo'yicha tashakkurnoma. Eng faol o'quvchilardan bittasi. Yana xuddi shunday o'quvchilarimizdan 11-chi sinf o'quvchisi Safarov Muqaddasning onasi Jonkiyor ona nominatsiyasi bo'yicha tashakkurnoma. Bu o'quvchimiz ham muddatdan oldin talabalik safiga qabul qilingan bo'lsa. Yana xuddi shunday o'quvchilarimizdan olimpiadalarda o'rin olgan o'quvchilarimizdan ikkinchi darajali diplom bilan sharaflashdik. Maktabining 11-chi o'quvchisi Eshpo'latova Farangiz biologiya fanidan o'tkazilgan olimpiada birinchi o'rinda olgan o'quvchilarimiz. Yana xuddi shunday o'quvchilarimizga ustoz qilgan boshlang'ich fan o'qituvchisi Abduxoliqova Barno ustoz. Hurmatli mehmonlar, hurmatli ustozlar, hurmatli o'quvchilar, demoqchi bo'lyapsizki, mana shu yoshingizga, bejingizga tarbiya berib kelmoqda. Yana shu fursatdan foydalanib kelgan barcha mehmonlarni hamda mana shu qaldirg'och o'quvchilarimizni yangi hayotga qadam qo'yayotganida omad omad tilaymiz. Yana bir bor bayramlar qutlug' bo'lsin. Kelganlar uchun kattadan katta rahmat. Sog' bo'ling. Hamda mana shu bitiruvchi yoshlar hamda hammamizni mana shunday darajaga yetkazgan mana shu ustozlarimizga salom yo'llaymiz. Mana butun O'zbekiston bo'ylab har bir maktablarda mana shunday so'ng qo'ng'iroq tadbirlari tashkil etilgan. Shunday ekan avvalambor mana shu 11-chi sinfni tamomlab katta hayotga qadam qo'yayotgan mana shu singillarimizni, ukalarimizni kelgusi o'qish va ishlarida omadlar tilab qolamiz. Barchasiga muvaffaqiyatlar tilaymiz. Oxirgi 6-7 yillar ichida mana shu ta'limga bo'lgan e'tiborning mevasini mana bugun ko'rib turibmizki, hali imtihonlar boshlanmasdan turib, ya'ni o'sha maktabimizda 14 farzandimiz oliy ta'limga uje kiribdi. Avvalambor ularning ishlariga katta omad tilaymiz. Uchrashtirdi bizni sinf xonalari, ko'ylaklar oq, ko'zlarimiz qora edi. Yonginamda turgan tengdosh sinfdoshim shirin kulcha tishlab yurgan bola edi. Allohim farzandlaringiz rohatini ko'rasizlar, bayramlaringiz muborak bo'lsin. Ustozimiz, o'qituvchimiz, Sodat ma'lum, kelasizmi? Rizo. Tabriklaymiz, Sodat. Vaqtingizga
kamtarin bulsak. Tabriklaymiz. Sağ olamiz qabul qiling mehnatlaringiz. Hammasi ko'raksiz. Rahmat sizga ham. Rahmat mehnatlaringiz uchun ham. Hiç kaçamayız.
oqlatishmasin. Kela qoling. Hitmuzon.net taqdim etadi. Nahot bugun so'nggi bora bir sinfda uchrashamiz. Nahot endi biz tobora sirli hayotga shoshamiz. Hali anglolmagan asrorlarim dilda juda ko'pdir, juda ko'p, juda ham ko'p. Nahot hijronga oshkora yuraklarda joy beramiz. Sinfdoshim yo'qmi chora, fursatlarni boy beramiz. Senga aytolmagan izhorlarim dilda juda ko'pdir, juda ko'p, juda ham ko'p. Xayr, alvido, umrimizning zar lahzasi. Xayr, alvido, yoshligimiz zar lavhasi. Maktab, alvido, ilk sevgimiz chamanzori, gullari allo. Xayr, alvido, maktab, alvido, sen umrimiz zar lahzasi. Xayr, alvido, ilk sevgimiz zar lavhasi. Xayr, alvido, sinfdosh qiz, ko'z yoshlaring dengizmi daryo. Xayr, alvido, alvido. Talarning orqasida qolib ketdi xayolatlar. Ismimizni olib uchgan o'sha qog'oz samolyotlar hali chinga aylanmagan. Xayollarim juda ko'pdir, juda ko'p, juda ham ko'p. Ne uchundir bilmam, kechir, kafting tutsam sezdim titroq. Ey sinfdosh, men ham seni ayrilar choq sevdim ko'proq. Senga berolmagan sirli savollarim juda ko'pdir, juda ko'p, juda ham ko'p. Nahot keldi o'sha dam, qayg'ulidam, ko'zlarimiz to'la yosh, qirda alam. Bahor fasli tugadi
chamanzori gullar alo Xayir albido maktab albido Sen umrimiz al-lag'zasi Xayir albido Ilk sevgimiz al-lavhasi Xayir albido Sinfdosh qiz ko'z yoshlaring dengizmi daryo Xayir albido Maktabim ismim yozilgan parta berolmagan xatlarim sevgan edim ilk marta vaqt qaytmaydi orqaga bo'lmas endi tanaffus yaxshi yuribdimikan men yoqtirganda lafruz maktabimiz orqasi bizni joyimiz osha derazadan qizlarni qalar edik tomosha bilmas edim maktabni bir kun sog'inishimni Qizga aytolmaganman men uni sevishimni Qolib ketdi gaplarim Senga yozgan xatlarim Qaytmas o'sha paytlarim Sevishimni aytmadim Qolib ketdi gaplarim Senga yozgan xatlarim Qaytmas o'sha paytlarim Sevishimni aytmadim O'qituvchilarim xayr Sinfdoshlarim xayr Maktabimiz hovlisini endi qilmaymiz sayr Bo'ldimi hammamiz endi har yon tarqalamizmi To'g'risini aytinglar yana yig'ilamizmi Oxirgi partada doim o'zim o'tirar edim Kulguli gaplar aytib doim kuldirar edim Bir qizni sevardim faqat aytolmadim o'ziga Gaplarimni yo'qotardim qaraganda ko'ziga Maktabimda o'tgandi yoshligimni yarimi Sog'inaman hammani eh sinfdoshlarimni Yur sinfdosh maktabga yana bir bor qaytamiz Lekin endi qaytmaydi Maktab paytimiz Qolib ketdi gaplarim Senga yozgan xatlarim Qaytmas o'sha paytlarim Sevishimni aytmadim Qolib ketdi gaplarim Senga yozgan xatlarim Qaytmas o'sha paytlarim Sevishimni aytmadim Chalmay turgan qo'ng'iroq Maktabni ko'rib olay Sinfdoshlarimga men so'nggi bor to'yib olay Xayrlashish og'irda Hammani ko'zida yosh Faqat yo'q bo'lib ketma Eslab turgin sinfdosh Maktabimda qolib ketdi Mening birinchi sevgim Bo'ldi tugadi demang Kelmayapti-da ketgim O'tgan kunlarimiz endi Bo'ladimi estalik Endi baho olmay Okay.